Konstitutsiya davlatning oliy kuchga ega asosiy qonuni. Konstitutsiya bu bizning bugunimiz, taqdirimiz va ertangi kunimizdir. Har bir davlatning yuzi, obro'y e'tibori uning konstitutsiyasi hisoblanadi. Albatta, hozirgi konstitutsiyamiz ham qator yillardan buyon xalqimizning qonuniy manfaatlarini himoya qilib kelayotgan hamda davlatimiz ravnaqi uchun ulkan hissa qo'shayotgan siyosiy hujjatdir. Respublikamizda biror bir soha qolmadi-ku, islohotlar kirib bormagan, rivojlanish bo'lmagan. Shu sababli davlatimiz tomonidan olib borilayotgan islohotlar, rivojlanish va o'zgarishlar asosiy qonunimizning bugungi hayot talablariga mos holda yangilanishni talab etadi. Kuni kecha muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev Respublika Konstitutsiyaviy komissiyasi a'zolari bilan uchrashdilar. Uchrashuv davomida davlat rahbari konstitutsiyaga o'zgartirish kiritish yuzasidan fuqarolar tomonidan bildirilgan ayrim takliflarga munosabat bildirdi. Men oddiy fuqaro sifatida prezidentimiz takliflarini qo'llab-quvvatlayman. Misol tariqasida keltirishim mumkin. Shavkat Mirziyoyev fuqarolar tomonidan o'lim jazosini tiklash yuzasidan bildirilgan takliflarga munosabat bildirib, bu insonning tabiiy va uzviy huquqi hisoblangan yashash huquqi kafolatlariga hamda demokratik insonparvarlik g'oyalariga zid ekanligini ta'kidladilar. Davlatimiz rahbari O'zbekistonda o'lim jazosini taqiqladilar. Demak, muhim normani asosiy qonunda aks ettirishni taklif etdi. Shuningdek, takliflar aholi tomonidan olinib, xalq muhokamasiga qo'yilgan. Bu esa xalqimizning daxldorlik hissini kuchaytirish bilan bir qatorda ularning manfaatlarini himoya qilishga, inson qadri ulug' ekan, ne'mat ekanligini yaqqol isbotlaydi. Fuqarolarimiz tomonidan takliflar demokratizm, insonparvarlik prinsiplari asosida kiritilmoqda. Fuqarolar tomonidan takliflar ochiq-oydin bildirilishi uchun muqobil imkoniyatlar yaratilgan. Davlatimiz rahbari tomonidan konstitutsiyaning yagona manbai va muallifi xalqdir degan tamoyili asosida takliflar bildirilmoqda va bu jarayon amalga oshirilmoqda. Men fursatdan foydalanib, hozirgi kunda respublikamiz, viloyatimiz, tumanimiz ko'z o'ngida namoyon bo'layotgan o'zgarishlar, islohotlar, xalq manfaati uchun amalga oshirilgan ishlarga xalqimizning daxldorlik hissini kuchaytirishni, mening konstitutsiyam, mening kelajagim shiori ostida faol ishtirok etishlariga chaqirib qolaman. O'z taqdiri, farzandlari kelajagiga befarq bo'lmagan tumanimizning har bir fuqarosini, jamiyatimizning har bir a'zosini takliflarni yuborish imkoniyatlaridan keng foydalanishga chorlab qolaman.